أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Shu kunlarda koronavirus vabosi bois dunyodagi vaziyat begonalarni ham, o'z kishilarimizni ham xavotirga solgan. Odamlar xat yozib, o'zlarining tashvishlarini izhor etishadi. Ular o'z yaqinlari va qarindoshlarining kasalliklari sabab qanaqa kasallik bo'lishidan qat'iy nazar xavotirlanadilar. Hozirgi vaziyatlarda ko'proq xavotirlar izhor etiladi. Mabodo ular biron bir kasallik sabab tana zaiflashib, bu vabo virusini yuqtirib olmasinlar. Ba'zi ahmadiylar ham bu virusga chalingan. Qisqasi, bir xavotir dunyoni qurshab olgan. Bir targ'ibotchi, hech tushunmayapmiz, nima bo'lgan va nima bo'lmoqda, deya menga yozib jo'natdi. Uning gapi to'g'ri, haqiqatan ham ana shunday. Nima bo'layotganini hatto dunyoga ham ma'lum bo'lmayapti. Lekin Alloh taolo bu davr ahvoli to'g'risida shunday deydi. Va qolal insanu ma laha. Inson unga, yerga nima bo'ldi deb aytadi. Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu 1920-yilning fevral oyida bugundan taxminan 100 yil muqaddam vabolar, qahatchiliklar, sinovlar hamda to'fonlarni zikr etib, bu oyatni qisqacha izohlab berganlar. U zot roziyallohu anhu shunday deydilar: ilgari bitta ikkita vabo yoki sinov kelar edi. Biroq bu davr shundayki, unda sinovlar eshiklari ochilib ketdi. Men ham bir necha yillardan beri aytib kelmoqdamanki, Hazrati Masih Maud alayhisalom kelganlaridan so'ng, ayniqsa u zot alayhisalom dunyoni ofatlar va samoviy balolardan ogohlantirganlaridan so'ng, dunyoda to'fonlar, zilzilalar va vabolar ko'payib ketgan. Bu vabo hamda ofatlar umumiy ravishda insonni hushyorlikka chorlashi uchun kelmoqda. Sizlar o'zlaringizni yaratguvchi zotning haqlarini ham ado etinglar. Alloh taolo maxluqlarining haqlarini ham ado etinglar va uning bandalarini haqlarini ham ado etinglar. Demak, bunday vaziyatda biz o'zimiz ham Alloh taolo tomonga oldingisiga qaraganda ko'proq egilishimiz zarur. Dunyoni ham hushyor tutish kerak. Ba'zi kasalliklar, vabolar yoki to'fonlar shunday bo'ladiki, dunyoga kelganda ular har bir kishiga tabiiy ta'sir ko'rsatadi. Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu ham shunday deydilar. To'g'ri, ba'zi sinovlarning biz bilan aloqasi bo'lmaydi. Biroq bu dunyoda biz yashayotganimizda ba'zi narsalarga, masalan,
vabolar yoki qahatchilikka qisman biz ham hissa qo'shamiz. Ya'ni ular bizga ham ta'sir o'tkazishadi. Ilohiy jamoatlarning ulardan mutlaqo muhofazada bo'lishi mumkin emas. Zero bu Alloh taoloning hikmatlariga qarshidir. Birov mo'min kishi bu qiyinchiliklardan Alloh taolo huzurida egilib, uningga shukr qiluvchi bandasi bo'lgan holda o'tib ketadi. Demak, men aytib o'tganimdek, shu kunlarda biz Alloh taolo huzurida ko'proq egilib, unga rahmi hamda fazlini so'rashimiz kerak. Shuning uchun har bir Ahmadiy ilgaridan-da ko'proq Alloh taolo huzurida egilishiga harakat qilishi lozim. Ba'zi kishilar bu vabo nishon sifatidadir. Hech qanday ehtiyot choralarini ko'rish yoki muolaja qilishning hojati yo'q. Yoxud ba'zi boshqa shunga o'xshash mulohazalarni bildirib qo'yishadi. Bunday mulohazalar boshqalarning nafsiyonatiga tegishi mumkin. Biz bilmaymiz, bu o'zgacha nishonmi yoki umumiy ravishdagi bir ofatmi? Men hozir ham aytdim. Bir necha xutbalar oldin ham bu vabo boshlangandan Hazrati Masih Maud alayhissalom kelishlaridan keyin yerdagi va osmondagi balo hamda ofatlar ko'payib ketganini aytgan edim. Demak, umumiy holatda shubhasiz aytilishi mumkin. Biroq bu Hazrati Masih Maud alayhissalom davrlaridagi o'lat vabosi bilan qiyoslash hamda qaysi ahmadiylar bu vaboga chalingan bo'lsalar yoki u tufayli vafot etgan bo'lsalar, ularning iymoni zaifdir yoki zaif edi deya fikr bildirishga hech kimning haq huquqi yo'q. O'lat vabosi Hazrati Masih Maud alayhissalom uchun bir nishon sifatida zohir bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu kasallikdan vafot etguvchilarni shahid deb ataganlar. Biroq o'lat vabosi bir alomat sifatida yuz bergan edi. Shuning uchun Alloh taolo u zot alayhissalomga uning alomat sifatida yuz berishi to'g'risida o'zgacha har bir yerda xabar bergan edi. U zot alayhissalom bu haqda e'lon ham bildirgan edilar va bu haqda jamoatga ko'rsatma ham bergan edilar. Shu sababdan u zot alayhissalom davrlaridagi o'lat vabosi bir o'zgacha ahamiyatga ega edi. Biroq bundan qat'iy nazar o'sha payt Hazrati Masih Maud alayhissalom jamoatiga nasihat qilganlar. Yana bir boshqa o'rinda muftiy sohibga shunday dedilar: gazetalarda e'lon berib qo'yingki, men o'z jamoatim uchun Alloh taolo uni saqlab tursin deya ko'p duo qilaman. Ammo Qur'oni Karimdan shu narsa isbotlanadiki, Alloh taolo qahri nozil bo'lganda yomonlar bilan birga yaxshilar ham aziyat chekishadi. So'ngra ularning hisob-kitob amallariga yarasha bo'ladi. Ya'ni yaxshilar ham undan saqlanmay ta'sirlanadilar. Oldin ham zikr etganimdek, Hazrati Muslih Maud roziyallohu anhu shunday deydilar: qudrat qonuni bo'lgani bois albatta ta'sirlanishadi. Hazrati Masih Maud alayhissalom davom etib yana deydilar: Hazrati Nuh alayhissalom tufoni barchaga keldi. Ma'lumki, har bir erkak, ayol va bola Hazrati Nuh alayhissalom da'volarini hamda dalillari qanaqa ekanligidan to'liqlay xabardor emas edi. Biroq to'fonga duch keldi. U zot alayhissalom yana deydilar: jihodda qanaqa fathlar nasib etilgan bo'lsa, ularning barchasi islom haqqoniyligi uchun bir alomat edi.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga sahobalar jihodga qatnashdilar. Jihodda fathlar ato etildi. Shundan so'ng Xulafoi Roshidin davrlarida ham jihod bo'lgan. Ular ba'zi joylarda mag'lubiyatga ham uchradilar. Ammo umuman g'alabalarga erishgan. Bularning barchasi islomning haqqoniyligi uchun nishon edi. Biroq har bir jihodda kofirlar bilan birga musulmonlar ham o'ldirilgan. Faqat kofirlargina o'ldirilmagan. Garchi jihod bir nishon sifatida edi, ammo unda musulmonlar ham o'ldirildi. Qaysi musulmon o'ldirilgan bo'lsa, u musulmon va shahid deb ataldi. Xuddi shunday o'lat vabosi bizning haqqoniyligimiz uchun bir alomatdir. Ehtimol unda ba'zi jamoatimiz kishilari ham shahid bo'lar. U zot alayhissalom yana dedilar: eng birinchi Alloh taoloning haq huquqlarini ado etinglar. O'z nafslaringizni ixtiroslardan pok etinglar. Undan so'ng bandalar haq huquqini ado etinglar. Alloh taologa chinakam iymon keltiringlar. Tazarru bilan Alloh taolo huzurida duo qilib turinglar. Sizlar yig'lab Alloh taolo huzurida duo qilmagan biron kun bo'lmasin. Shulardan so'ng zohiriy chora-tadbirlarga rioya qilinglar. Ya'ni zohiriy ehtiyot choralarini to'liqlayin amalga oshiringlar. Sizlardan kimda kim Alloh taoloning taqdiri bilan o'lat vabosiga chalinsa, unga va uning oila a'zolariga to'liq hamdardlik bildiringlar. Ularga har qanday yordam ko'rsatinglar. Uning muolajasida barcha ehtiyot choralarini ko'rib, imkoni boricha sa'y harakat qilinglar. Ammo esda tutinglarki, hamdardlikning ma'nosi uning zaharli nafasi yoki kiyimlaridan ta'sirlanish emas. Ya'ni shubhasiz hamdardlik bildiringlar, ammo ehtiyot chora tadbirlarini ko'rish shart. Vaboning ta'siridan saqlanish shart. Demak, bu narsadan yordam berguvchilar saboq olishlari lozim. Ular zarur bo'lgan ehtiyot chora tadbirlarni ko'rishlari kerak. Masalan, shu kunlarda niqobni taqib yuringlar va boshqa ehtiyot choralarini ko'ringlar deb tavsiya qilinmoqda. Bularni inobatga olish kerak. Shuningdek, sababsiz odamlarning uylariga borish kelishdan ham ehtiyot bo'lish lozim. Hukumat ham man etgan. Albatta, shu narsalardan ehtiyot bo'lish lozim. Bugungi kunlarda Angliyada hukumatning tavsiya qilishi hamda man etishiga qaramay, odamlar xiyobonlarga borib birgalashib o'tirishibdi. Xiyobonlarga borib biroz toza havoda sayr qilish uchun ruxsat bor. Biroq xiyobonlarda o'tirib hordiq chiqarish va to'planish noto'g'ri ishdir. Hukumat qayta bunga e'tiborlarni jalb etmoqda. Odamlar mashinalariga o'tirib u yerlarga borib qolishadi. Hukumat ularga: agar sizlar biz toza havoda sayr qilish uchun yoki badan tarbiya qilish uchun xiyobonlarga boramiz desangiz, unda uylaringizdan piyoda yoki velosipedda chiqinglar deb tavsiya bermoqda. Mashinalarga o'tirib birgalashib u yoqqa borish ham noto'g'ridir. Endi ba'zi joylarda meriya mashina to'xtatish joylarini yopishini e'lon qildi. Mashinalarni u yerlarda to'xtatishga umuman ruxsat yo'q. Qisqasi, Ahmadiylar bunday nojo'ya ishlardan saqlanishsinlar. Kimlarga ko'maklashish ishlari topshirilgan bo'lsa, masalan, Xudamil Ahmadiyaning ko'p
xizmatchilari bor. Ular ko'maklash ishlarini bajarmoqdalar. Ular barcha ehtiyotlar hamda duolar bilan bu yordam ishini amalga oshirsinlar. Ehtiyotsizliklardan saqlansinlar. Sababsiz o'zlarini halokatga solmasinlar. Bu narsa jasurlik bo'lmay, jahillik deb ataladi. Demak, ular ko'proq o'zlarini ehtiyot qilsinlar. Hazrati Masih Maud alayhissalom shunday deganlar: kimda kim Xudo ko'rsatmasin, ushbu kasallik sabab vafot etsa, u shahiddir. Uning jasadini g'usl qildirish shart emas. Yangi kafan bilan kafanlash ham lozim emas. Unga shahidlar bilan qilinadigan muomala qilinadi. Bu o'lat vabosi paytidagi ko'rsatmalar edi. Bu yerda hukumat qisman biroz ruxsat bergan. G'usl qildirish ham mumkin, kafanlash ham mumkin. Hazrati Masih Maud alayhissalom u paytdagi og'ir ahvolda bunga ehtiyoj yo'q deya marhamat qilgan edilar. Bundan tashqari, u zot alayhissalom uylarini ko'proq toza tutinglar deb ta'kidlab aytgan edilar. Buning uchun o'zgacha ko'rsatma bergan edilar. Yana u zot alayhissalom shunday ko'rsatma bergan edilar: uylarini toza tutish bilan birgalikda o'z kiyimlaringizni ham toza tutinglar. Kanalizatsiya yo'llarini tozalatib turinglar. Bu yerda kanalizatsiya tizimi yer ostidadir. Rivojlanmagan mamlakatlarda kanalizatsiya yo'llari yer ustida ochiq holda bo'ladi. Ularni toza tutish juda ham shart. Yana Hazrati Masih Maud alayhissalom o'zgacha urg'u berib shunday dedilar: eng muhimi shuki, o'z qalblaringizni poklanglar va Alloh taolo bilan to'liq sulh tuzib olinglar. Demak, ushbu kunlardagi vabo vaziyatlaridan har bir kishi ta'sirlangan. Men aytib o'tganimdek, kishilar bu haqda yozmoqdalar. Bu narsalarga o'zgacha e'tibor qaratish lozim. Biz doimo esda tutishimiz kerak. Biz uchun duolar yo'li ochiq. Biz Alloh taolo huzuriga, u zot bu duolar yo'lini biz uchun ochib qo'ygan va u zot duolarni eshitadi degan ishonch bilan egilishimiz lozim. Agar xolis bo'la turib kishi uning oldida egilsa, u ijobat qiladi. Ammo uni qanday tusda ijobat qilishini uning o'zi yaxshi biladi. Umuman olganda, o'z sevimlilari, qarindosh urug'lari, jamoat va insoniyat uchun duolar qilishi zarur. Dunyoda shunchalik ko'p kishilar borki, ular ichida ahmadiylar ham bo'lsa kerak. Ularda ehtiyot choralar sharoitlari yo'q. Muolajalar uchun sharoitlar yo'q. Oziq-ovqat uchun sharoitlar yo'q. Alloh taolo ularga ham, bizning barchamizga ham rahim qilsin. Biz jamoat sifatida bunday sharoitlarda har bir ahmadiyga oziq-ovqat yetkazishga harakat qilamiz. Biroq shunda ham qandaydir kamchilik, nuqson bo'lishi mumkin. Oziq-ovqat yoki muolaja sharoitlarini har bir ahmadiyning uyiga yetkazishda qandaydir kamchilik bo'lishi ehtimoli albatta mavjud. Hattoki biz g'ayri ahmadiylarga ham imkoni boricha oziq-ovqat va muolaja sharoitlarini beg'arz holda, xolisan hamdardlik tuyg'usi bilan yetkazishga harakat qilamiz. Ammo bundan qat'iy nazar, mutaassib ommaviy axborot vositalari hamda nomigagina ulamolar, ahmadiylar o'z targ'ibot ishlarini yurgizish uchun
oziq ovqat hamda muolaja sharoitlarini yetkazib bermoqdalar deb bo'xton qilishadi. Nima bo'lganda ham bu bo'xtonlarda ziyon yetmaydi. Alloh taolo niyatlarimiz va tuyg'ularimizni biladi. Men yana aytamanki, duolarga ko'p e'tibor qaratinglar. Alloh taolo jamoatni ham, jamoatning har bir a'zosini ham har tomonlama o'z panohida saqlasin. Alloh taolo menga ham, sizlarga ham duolar qilishga va duolarning mustajob bo'lishi, fayz barakasidan barhamand bo'lishga kuch-quvvat nasib etsin. Men yana bir narsani har qanday tijorat bilan shug'ullanadigan tijoratchi ahmadiylarga aytmoqchiman. Ular shu kunlarda o'z tovarlaridan ko'proq foyda olishga harakat qilmasinlar. Oziq ovqat va boshqa o'ta kerak bo'lgan narsalar uchun haddan ziyod foyda olmasinlar. Bu narsalarni ozroq foyda bilan sotsinlar. Insoniyatga xizmat qilish kunlari ana shulardir. Hazrati Masih Maud alayhissalom ham hamdardlik tuyg'ularini paydo qilinglar deya nasihat qilganlar. Bandalar haq-huquqlarini ado etishning kunlari ana shunday kunlardir. Bu kunlar shu vosita bilan Alloh taolo yaqinligiga erishish kunlaridir. Alloh taolo barcha tijoratchilarga buning uchun kuch-quvvat ato etsinki, ular oshiqcha foydalar olish o'rniga hamdardlik tuyg'ulari bilan o'z tijorat ishlarini shu kunlarda yuritishsin. Endi men yaqin o'tgan kunlarda vafot etgan o'ta samimiy xizmatchi va jamoat xodimi muhtaram Nosir Ahmad sohibning zikr etaman. U Alloh taoloning rizosi bilan 5-aprel kuni vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Nosir Ahmad sohib 1951-yil Siyalqut rayonining Daska shahariga yaqin bir qishloqda tug'ilgan. Otasining nomi Tojiddin sohib edi. Marhum tug'ma Ahmadiy bo'lib, ko'p tahsil olmay 8-sinfgacha o'qigan. 1973-yili umuriy omma nazoriyati ostida xos xavfsizlik xizmatchisi sifatida ishga kirdi. 1983-yili 4-xalifa rahimahullohning Rabvadagi hijrat qilganlaridan 2 yil keyin 85-yili Rabvadan Londonga ko'chirildi. Mening fikrimcha 4-xalifa rahimahulloh alayh 84-yilning aprel oyida hijrat qilganlar. Marhum u yerda xizmat qilib yurgan. Yoshi jihatidan 2010-yilning oktyabr oyida qoida qonunlarga ko'ra nafaqaga chiqqanlar. Ammo u kishi nafaqaga chiqqandan so'ng o'z xizmatini davom ettirib yurdi. Alloh taoloning fazl marhamati bilan 3-xalifa davrlaridan boshlab mening vaqtimgacha xizmat qilish saodatiga ega bo'lgan. Nosir sohib ko'p fazilatlarga ega edi. U iymondorlik bilan va hushyorlik bilan o'z navbatchiligini ado etardi. Ahmadiyya xalifaligiga chin muhabbat bilan xizmat qilardi. Marhum o'z ortidan zavjasi Kulsum begim sohiba hamda bir o'g'il Xolid Said sohibni qoldirdi. Xolid Said sohib ham oilali farzandli. Xolid Said sohib ham ko'ngilli sifatidan
xos xavfsizlikda xizmat qilib turadi. Alloh taolo uni ham Nosir Said sohibga o'xshash vafodor qilsin hamda otasining qadam izlaridan yurishga kuch-quvvat bersin. Alloh taolo marhumning zavjasiga sabr matonat ato etsin. Nosir Said sohibning bir tog'ovatchasi Mahmud sohib Rabvada istiqomat qiladi. U oldin armiyada ishlardi. Mahmud sohib Nosir sohib bilan tengdoshdir. Mahmud sohib marhum to'g'risida shunday deydi: Nosir sohibning ota-onasi unga armiyaga ishga kiring yoki biron boshqa joyda ishlang deb aytganlarida u kishi men agar biror xizmat qilishim kerak bo'lsa jamoatda xizmat qilaman. Aks holda cheklangan dehqon xo'jaligim bor. Men ana shu bilan shug'ullanib turaveraman dedi. Shundan so'ng men aytib o'tganimdek u jamoatga kelib ishga kirdi. Uning yana bir qarindoshi yozadi: marhum barcha qarindosh urug'lari bilan o'ta chin yurakdan mehr muhabbatda bo'lardi. Muhtoj kambag'allarga bildirmay yordam berardi. Rabvada xos xavfsizlikda ishladiganda xizmatchi Shukur sohib shunday dedi: men 1990-yildan tortib 98-yilgacha Londonda Nosir Said sohib bilan birga navbatchilik qilishga fursat topganman. Men uni doimo xilofatga nisbatan vafodor, itoatgo'y va navbatchilik ishida o'ta iymondor sifatida ko'rdim. Navbatchilik uchun o'z vaqtidan oldin kelib qolar edi. Biron bir sirli gap bo'lganda uni doimo sir tutardi. O'z hamkasblariga ham sirni sir tutish kerak. Hamkasblardan birontasiga ham aytmaslik kerak deb nasihat qilardi. Xos xavfsizlikda ishlaydigan mayor Mahmud sohib deydi: Nosir Said sohib o'ta vafodor xizmatchi edi. Uning ruhining asosiy nuqtasi faqat va faqat Ahmadiya xalifaligiga edi. U kishi dunyoviy xohish istaklardan xoli inson edi. Uning maqsad muddosi faqat dinga xizmat qilish edi. Bundan tashqari uning hech qanday o'y fikri ham yo'q edi. Uning xilofat ostonasida jon taslim qilish uchun qalban istagi bor edi va u uni amalga oshirdi. Mehmondo'stlikda juda ilg'or kishi edi. Boshqalar uchun o'rnak edi. Har bir kattayu kichkinani hurmat ehtiromini joyiga qo'yardi. O'zidan kattalarga cheksiz hurmat ko'rsatardi. Hech qachon shikva shikoyatni og'ziga olmagan edi. Har bir buyruqqa bo'yin sunishni o'ziga farz deb bilgan. O'z hayotini bag'ishlagan kishilar uchun u benazir bir misol edi. Haqiqatdan ham ana shu narsa bor edi. U beg'arz bo'lib xizmat qilgan. Germaniyadagi Jamiya Ahmadiyaning bir talabasi Harun sohib deydi: men ko'p marta kuzatganman. Xodimlar o'rtasida tushunmovchiliklar va nizolar yuz berganda u ularni murosaga keltirishda katta rol o'ynardi. Bir marotaba undan siz ta'tilda biror joyga chiqasizmi deb so'rasam, u menga zamon xalifasiga xizmat qilish, u yerda turib navbatchilik qilishning o'zi hayotini bag'ishlagan kishi uchun ta'tildir. Uning biron boshqa maqsad muddosi bo'lmasligi kerak deya javob qaytardi.
Bundan tashqari ham ko'p kishilar जवाब दिया uning axloqi, mehmondo'stligi, bag'rikengligi va mehr-muhabbatini zikr etganlar. U biron katta lavozimda ishlamasa edi, और मकसद नहीं होना ammo jamoatning bir oddiy xizmatchisi bo'lishiga qaramay, लोगों ने hammaga birdek manzur kishi edi. Har bir uchrashgan kishining जिक्र किया qalbini rom etardi. वो Germaniyadan उहदे पर फायज Nasir Bajva sohib deydi: मामूली खिदमतगुजार होना marhum nihoyatda go'zal axloq, odatlarga ega edi. Barcha uchun yaxshilikni tilardi. Har bir kishiga xizmat qilish uchun tayyor bo'lib turardi. बेहतर सोचते थे Boshqalarga yordam berib, खिदमत के लिए तैयार xursand bo'lardi और va की मदद करके undan huzur his qilardi. दिली तस्कीन महसूस करते थे Ko'p kishilar marhum haqida xat yozishmoqda. अमेरिका के एक Barchasini aytib o'tish qiyin. सईद उवैस Amerikadan Said Uvas yozadi: आ रहे हैं सारे तो बयान भी नहीं हो सकते यहाँ Amerikaga qachondir ish safari bilan kelgan bo'lsa, शाश से मिलते odamlar bilan uchrashganda nihoyatda और nimtabassum bilan uchrashar edi. बड़े प्यार से समझाते Unda hech qachon उनका हौसला बढ़ाने charchoq alomatlarini ko'rmaganmiz. उनमें ये Xudomlar bilan mehr muhabbat bilan uchrashib, ularga mehr bilan tushuntirib, फिरोजा g'ayratlarini ko'tarar edi. Firuz olim sohib yozadi: आइजी इनकी सारी marhum ko'p fazilatlarga ega edi. मेहमान नवाजी Men shu yerda bo'lganimda nihoyatda xokisorlik bilan menga mehmondorchilik qilardi. कि मैंने देखा Firuz sohib marhumning ibodat qilishini ham zikr etgan. U dedi: 4-xalifa rahimahulloh alayh betoblik kunlarida masjidda tahajjud paytida वो इनको देखा juda ham tazarru bilan duolar qilayotganini ko'rganman. Germaniyadan Xudomul Ahmadiyaning sobiq prezidenti va o'z hayotini bag'ishlagan यही लिखा है Hasonat sohib shunday deydi: इनके अखलास marhumning o'z ishiga berilganligi hamda xilofatga nisbatan vafodorligini doimo havas qilardik. Bir tomondan o'ta sodda kishi edi. अजीब इरफान Ikkinchi tomondan esa unda ajoyib irfon ham bor edi. Men undan Xudomul Ahmadiyaning prezidenti sifatida navbatchilikka tegishli ko'p narsalarni o'rganganman. U kishi o'z navbatchiligida hech qachon o'z sog'lig'ini yoki yoshi ulug'ligini inobatga olmas edi. O'zining navbatchiligida boshqalardek navqiron ko'rinardi. Hasonat sohib yana davom etib yozadi: तो इस बात को बर्दाश्त u kishi birov unga कोई उम्र ज्यादा yoshi jihatidan कोई इम्तियाजी farqli muomala qilishini yoqtirmas edi. ठीक है जिस तरह बाकी Boshqa xudomlarga o'xshab xavfsizlik navbatchiligini ado etar edi. O'zidan kichiklar bilan ham o'ta izzat ikrom bilan muomala qilardi. बड़े प्यार से पेश आया करते थे Biz uning muomalasidan hijolat bo'lardik. होती थी उनके सलूक से Navbatchilik qilganidan खुदाम xudomlar ko'nglini ko'tarar edi. करते थे Odamlar birovga o'rgatish uchun amaliy mashg'ulotlar yoki darslar o'tkazishsa, करके ये कैंप ammo u kishi को ट्रेनिंग देते o'zining zehn zakovati, duolari ड्यूटी va navbatchiligi orqali boshqalarni tarbiyalar edi. दिमागी इखलास U kishi har safar uchrashganda जो थी आपकी duo qiling, mening oqibatimni xayrli bo'lsin लॉस हो derdi. ड्यूटी देना हाजिर दिमागी Rus tili bo'limidagi Xolid sohib yozadi: u kishi doimo bildirmay nafaqat o'zi muhtojlarga yordam berardi, balki यही कहा करते थे jamoatdagi boshqa boy badavlat kishilarni ham ehtiyojmand aka-ukalar va opa-singillariga yordam berishga doimo rag'batlantirib turardi. Uning yana bir yaqqol fazilati mehmonlarga mehmondorchilik qilish edi. इनकी मदद किया करते थे Ayniqsa jalasa kunlarida. अफराद जमात को Uning bu fazilati o'zgacha jo'shqinlanganlarida. और बहनों की मदद की
jalasaga kelgan mehmonlarni chin yurakdan hurmat ehtirom qilar edi. Ko'pgina mehmonlarga ularning markazdan kelishi yoki biror boshqa mamlakatdan kelishlariga qaramay, har kuni ertalab va kechki payt ularni uyiga chaqirib, davralar o'tkazar edi. Tansiq taomlar bilan ziyofat uyushtirar edi. Yana har bir mehmonga masjidda ishlatilgan bir jaynamoz sovg'a qilardi. Germaniyada Athar Zubayr sohib yozadi. Uning boshqa xususiyatlari bilan birga xilofat bilan o'ta vafoli hamda samimiy aloqada bo'lish xususiyati ham bor edi. Suhbat qurish uslubi nihoyatda yumshoq bo'lib, agar navbatchilik mobaynida keyingi navbatchi kechikib qolganda ham undan norozi bo'lmas edi. Balki Alloh taolo menga zamon xalifasiga yana biroz vaqt xizmat qilishga fursat ato etdi deya Alloh taologa shukrona keltirardi. O'z navbatchiligi uchun doimo kamarband bo'lib turardi. Betob bo'lib turganida ham navbatchilikdan ertaroq bo'shashni istamas edi. Oxirgi betobligida ham o'z o'g'lidan soat nechi bo'ldi deb so'rab, demak, bugun ham men ehtimol navbatchiligimga borolmasam kerak dedi. Qattiq betobligida ham o'z navbatchiligi haqida o'ylab turgan. Londondan Hamza Rashid sohib deydi. Ko'p muhabbat qiluvchi hamda ko'ngilini ko'targuvchi solih kishi edi. Xudomlar uchun bir o'rnak edi. O'zining mas'uliyatini nihoyatda mehnat hamda xolislik bilan amalga oshirardi. Xilofat bilan cheksiz muhabbat qiluvchi inson edi. Xudomlarga doimo sizlarga muhabbat bilan zamon xalifasiga navbatchilik qilishlaringiz kerak. Bu ishni boshqa barcha narsalardan ustunroq tutishlaringiz kerak deb e'tiborlarini jalb etib turardi. Indoneziyadan targ'ibotchi Said Toha Nur sohib deydi. Men bilan har safar uchrashganda Indoneziyani eslab turar edi. U 2000-yili 4-xalifa rahimahulloh bilan Indoneziyaga borgan edi. U davrdagi voqealarni eslab turar edi. Bir marta u masjidga kelgan edi. U yerda kirlarni yuvish sharoitlari yo'q edi. Biz unga, bizga bering, biz boshqa biron joyda yuvib beramiz dedik. Ammo u va uning sherigi, biz kirlarimizni o'zimiz yuvib olamiz. Biz xizmatchimiz. O'z kirlarimizni boshqa kishilarga yuvdirish maqomi martabasida emasmiz, dedilar. Biz ko'p harakat qilsak ham, ular o'z kirlarini bizga bermadilar. Bu bir arzimagan narsa, ammo o'z hayotini bag'ishlashligini asosiy ruhi ana shu narsada aks etadi. Yana hayotini bag'ishlagan kishi o'zini qanaqa bo'lishi kerak deb yoshlar ham undan saboq olishadi. Londondagi Xudomil Ahmadiyaning sobiq muhtamamin Adnon Zafar sohib yozadi. U bizning e'tiborimizni navbatchilik qilishga ko'proq tortar edi. Navbatchilik mobaynida biz uchun choy, suv va boshqa narsalarga ham e'tibor qaratib turardi. Menga xilofatga nisbatan odob axloqlarini u kishi o'rgatgan. Menga xilofat bilan mustahkam aloqada bo'lish sirlarini tushuntirgan. O'ta chuqur mulohazalari kuchli edi. Biror bir masalada undan maslahat so'raganim juda foyda berdi menga. Xos bir xizmatchi Athar Ahmad sohib deydi. Men u kishi bilan birga 2011-yildan tortib 2020-yilgacha
9 yil ishlab yurdim. Men oldin boshqa bo'limda edim. मैंने पूछा Shundan keyin xos xavfsizlik ishiga kirdim. नासिर सईद साहब से Men Nosir Said sohibga 48 siz साल turli xalifalarga 48 yil navbatchilik qildingiz. मैं भी आपकी तरह ड्यूटी कर सकता Menga biron nasihat qilsangiz toki men ham sizga o'xshab navbatchilik qila olay हूं अपनी आंखें और deb iltimos qildim. और U dedi: बंद रखना siz bu yerda के साथ दुआ ko'zlaringiz va quloqlaringizni ochiq holda tutasiz hamda ये उम्मीद og'zingiz esa जरूरी है yopgan holda पे अमल करना shu bilan birga duo ham qilib turasiz. Bu nasihat umuman o'z hayotini bag'ishlashgan har bir kishi uchun zarur. कि Balki bunga amal qilish har bir jamoat xizmatchisi va mas'ul uchun o'ta shart. पते की बात है ये Bu juda muhim gap. U kishi yana davom etib dedi: odamlar Nosir sohibni कि उनके साथ Lalaji deb chaqirardilar. उनको लाला जी लोग कहते हैं Lalaji bilan navbatchilik qilib जी के साथ ड्यूटी bilib oldikki, biror boshliq tomonidan buyruq kelganida uni buyurilganidek ado etish lozim. इस पर इस तरह U kishi o'zi ham buyurilganidek amal qilardi va boshqalarga ham xuddi shunday qildirardi. कि ऐसे भी हो Yana ऐसे हो सकता kelgan buyruqdan unday bo'lish mumkin, bunday bo'lish mumkin deya o'zicha ma'no chiqarmasligi kerak derdi. है हम लोगों से भी Unga qay darajada aytilgan bo'lsa va qanday aytilgan bo'lsa, o'shanday ado etar edi कहा जाता है कि va bizga ham o'shanday qildirardi. मुझे नहीं पता वो क्या Agar unga falon हुक्म मिला smeni boshlig'i shunday qilar edi deyilganda, u men bilmayman, और फिर ये भी u nima qilardi. तरफ कहा जाता Menga shunday buyurilgan, shuning uchun men shunday qilishim kerak और जब derdi. Yana चलता फिरता ही qachongacha Alloh taolo meni hayot qoldirsa, अल्लाह ने भी उनसे oyoqda qoldirib hech kimga muhtoj qilmasin deb duo uchun aytarardi. उनके दर्जात बुलंद कर Alloh taolo ham unga xuddi shunday muomala qildi. वाली जिंदगी ता Alloh taolo marhumni mag'firat etib, uning darajalarini yuksaklantirsin. मैंने कहा था Uning zavjasiga ham sog'lom hayot ato etsin. कि नस्ल को Yana sabr matonat ato etsin. मैं उनको Uning o'g'liga va avlodlariga ham vafo bilan xilofat hamda jamoat bilan bog'lanib turishga kuch-quvvat bersin. यकीनन Men uni Rabbiga xizmat uchun kelgan paytdan beri taniyman. Shubhasiz, लॉस barcha yozgan kishilar nimani yozgan bo'lsalar, वाले थे u chin haqiqatdir. कामिल इताअत Beg'arz bo'lib xizmat qiluvchi hamda mukammal itoatgo'y kishi edi. U kishi janozasida ko'p kishi qatnasha olmadigan vaziyatda vafot etgan. U kishi bir necha muddatdan beri yurak xastaligiga chalingan edi. चंद दिन पहले Uning yurak qon tomirlari plastik jarohatlangandan ham o'tgan edi. दाखिल हुए डॉक्टर Bir necha kun oldin betob bo'lganida shifokorlar qattiq yurak xuruji yuz bergan deb uni shifoxonaga yotqizishdi. अल्लाह ताला भी So'ngra है कि doktorlar unga virus yuqqanini ham aytganlar. जो आजकल के हालात हैं वहाँ Bu virus oldin yuqqanmi yoki shifoxonada birovdan yuqqanmi, Alloh taolo yaxshiroq biladi. Biroq अल्लाह ताला bir necha kun shifoxonada muolaja olib turdi दिया है va u yerdan जैसे Alloh taolo huzuriga yo'l oldi. और Shu yerdagi qonuniy cheklovlar sabab अफराद के अलावा janozasini bu yerga olib kelish mumkin emas edi. Bundan tashqari biroz yaqin kishilardan bo'lak boshqa kishilar janozaga qatnasha olmaydilar ham. Yana janoza uchun u yerdagi janozagohda janoza o'qilish shartdir. हालात हैं इस वजह से मैं भी Shuning uchun गायब ushbu kunlardagi vaziyat bois men uning g'oyibona janozasini keyinroq boshqa bir paytda o'qitaman. Ko'p kishilar uning fazilatlarini yozganlar. Ular nimani yozgan bo'lsalar, ular shubhasiz haqiqatdir. लिखा है यही Ana shu fazilatlar unda mavjud bo'lgan. कह चुका हूँ
yuqorida aytib o'tganimdek, खिदमत को अपने u o'z xizmatiga va ahdiga vafo qilayotib इस दुनिया से bu dunyo bilan vidolashdi. Uning hayotidan ko'ringandek, u Alloh taologa qaysi ahdni qilgan bo'lsa, uni amalga oshirdi. इस लिहाज Shu jihatdan u kishi Hazrati Masih Maud alayhissalom के बारे में shahid deb aytgan kishilardan sanaladi. शहीद हैं Alloh taolo uni ular safga qo'shsin. और वो तमाम Bu vabo tufayli vafot etgan barcha ahmadiylarga Alloh taolo rahm qilib, ularni mag'firat etsin. फरमाए Alloh taolo o'zi kimga qanaqa muomala qilishini yaxshiroq biladi. Ammo जानता है biz esa har bir kishi uchun हमारी तो duo qilamizki, कि हर एक जो है Alloh taoloning rahmi va mag'firatiga रहम और मग़फ़िरत erishguvchi bo'lsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر